Bugungi Reelsda sizlar Sakiy va Feruz Yusuf bilan to'y torti qanaqa tayyorlanganini ko'rib olasiz. Va videoni oxirigacha ko'rsanglar, Abduvali akan to'ylar kuni nimaga jahllar chiqqanini ham bilib olasiz. Bugungi tortimiz 5 etajdan iborat. Ularni har bitta qavatini kremlarni tekislab, mastikalarni chiroyli qoplab, ozoda holda tortlarimizni yarim tayyor holga keltirib, men orada sochimni kestirib keldim. Sababi to'yga bunaqa uzun, to'zigan sochlar bilan borib bo'lmasdi va undan keyin albatta magazinga kirib klassik kiyim oldim, chunki meni garderobimda klassik kiyimlar juda ham kam. Undan keyin yana uyga qaytdim, sababi уже tortni olib boradigan vaqti bo'lib qoldi. Tortni kami-ko'stlarni to'g'irlab, уже biz tortni to'yxonaga olib ketdik. Eng hayajonli daqiqalar, chunki tortni доставка jarayoni bu biz uchun juda ham og'ir va qiyin vaziyat. Sababi ko'p mashinalar bularni ag'darib, to'ntarib olib boradi. Uzr, sal oshirib yubordim. Menda bunaqasi bo'lmagan. Biz ham to'yxonaga yetib keldik. To'y уже boshlanib bo'lgan, kelin kuyov ko'p bo'lgan, eng avjini olgan payti edi. To'yxonani orqa tarafdan kirib, oshxonada уже biz tortlarni yasatishni boshladik. Sababi bizada kam vaqt qolgan. Tortni dekor qilish men uchun eng zavqli jarayon. Agarda u meni o'zimni oshxonamda bo'lsa. To'yxonada yasatish biroz noqulayda. Oldinglardan ko'p odam o'tadi. Tortimizni почти dekor qilib bo'ldik. Bu orada boshlovchi bizdan shartta tortimizni e'lon qilib yubordi. Biz hali to'liq yasatib bo'lmaganda, o'sha paytda rosa shoshilib qoldik. Aytgancha, tort ideyasi bu o'zimizniki. Abduvali aka заказ qilganlari bilan tort tanlamadilar. O'zingizga ishonaman dedilar. Tortni dekor qilib bo'ldik. Mana tayyorini ko'rsanglar bo'ladi. Tort ham уже katta zalga chiqib. Yana bitta hayajonli daqiqalar, chunki ko'p videolarda ko'rgan bo'lsanglar, ofitsiantlar tortni ag'darib yuboradi. Yana shunaqa ish bo'lishiga sal qoldi. Sahiyev akamizni nimaga jahllari chiqqanini hozir bilasizlar. Tort chiqib bo'ldi, lekin to'yxona xodimlari na tarelka, na vilka, na pichoq ko'p kutib qolishganga jahllari chiqib ketdi. Tortni soat biza 5 dan dekor qilishni boshlaganmiz. Tort 10 da kesildi. Shunda ham tortimiz tiq etib erimagan. Shu sababli ham tortimiz kesilmadi. Tortni kesish olmagandan sal qo'rqib ketdim. Keyin vaziyatni o'zim qo'limga olib, tez kirishib. Lekin shuncha odam qarab turganiga ishoninglar, juda ham hayajonlandim. Tortni kesib berdim, lekin baribir tortni o'zidan vilka qoshiqda yedirishdi. Tort hammaga yoqdi. Tortlarimiz erimasdan uzoq vaqt turib berishiga yana ishonch hosil. Va bu zavqli jarayonni tomosha qilib, hammani xursandligini ko'rib, to'yni tugatib, men ham qaytib keldim. To'y ham va video ham tugadi.